Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Davron Kabulov o'zining Instagram'dagi sahifasida minnatdorchiliklarga to'la post qoldirdi. Jamoamizning kecha Namanganda bo'lib o'tgan konserti million tarixidan alohida joy oldi. Dasturning asosiy qismi ortda qolgan. Eng oxirgi sahna ko'rinishi boshlangan vaqt tennis korti uzra kuchli yomg'ir yog'a boshladi. Ochig'i hamma o'rnidan turib ketishi, qolgan 15-20 daqiqa vaqtni bo'm-bo'sh tribunalar uchun namoyish etishimizni ko'z oldimdan o'tkazishga ham ulgurdim. Odamlar esa joy qimirlashga shoshilmas, siljiganlari yuqorida joylashgan loja panasidan joy qidirishardi. Yomg'ir tindi va 5 daqiqa o'tib oldingisidan 2 barobar kuchliroq yog'a boshladi. Million esa repertuarini davom ettirar, tomoshabinlar ketishni xayollariga ham keltirmasdilar. Aynan o'sha daqiqalarda butun badanimni chumolilar egallagandek vujudimni yengil titroq bosdi. San'atkorning haqiqiy baxtini nafaqat men, balki har bir millionchi qo'lida mikrofon bilan his etdi. Mehnatimiz yomg'irga, qorga, issiq yo sovuqqa bog'liq emasdik. Hech qanday qarshilik bizni muxlisdan ajrata olmayotgandek tuyuldi. Namangan, katta rahmat hammasi uchun, deb yozib qoldirdi Davron Kabulov. Kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.